9 sınıf, ona tili. Mavzu, ko'chirma gaplarni o'zlashtirma gapga aylantirish. Hurmatli o'quvchilar, siz avvalgi darslarimizdan bilib oldingizki, o'zgalarning aynan keltirilgan gapi ko'chirma gap deyiladi. Birovning aynan keltirilgan gapi ko'chirma gap, so'zlovchining gapi esa muallif gapi deyiladi. Ko'chirma gap doimo so'zlovchi gapi, ya'ni muallif gapi bilan birga keladi. Natijada ko'chirma gapli qo'shma gap hosil bo'ladi. Muallif gapi va ko'chirma gapdan tashkil topgan qo'shma gapga ko'chirma gapli qo'shma gap deyiladi. Nutqimizning ravonligi, ishchilligi va o'rinli bo'lishini ta'minlash maqsadida ushbu grammatik mavzu o'rganiladi. Ko'p hollarda o'zgalarning gapi muallif tomonidan aynan keltirilmay, mazmuni saqlangan holda o'z nutqiga singdirib beriladi. O'zgalarning mazmuni o'zlashtirib berilgan gapi o'zlashtirma gap deyiladi. Ko'chirma gapli qo'shma gap o'zlashtirma gapga aylantirilganda u sodda gapga aylanadi. Bunday vaqtda ko'chirma gap hamda o'zlashtirma gap ma'nodosh bo'ladi. Ko'chirma gap o'zlashtirma gapga aylantirilganda quyidagi o'zgarishlar kuzatiladi. Darak gap shaklidagi ko'chirma gap kesimi tushum kelishigidagi sifatdosh yoki harakat nomi bilan ifodalangan to'ldiruvchiga aylantiriladi. Bunda unga lik yoki ekanlik shakllari qo'shiladi. Ko'chirma gapning egasi qaratqich aniqlovchiga aylantiriladi. Egasi ikkinchi shaxs kishilik olmoshi bilan ifodalangan bo'lsa, u birinchi shaxs kishilik olmoshiga aylantiriladi. Muallif gapining egasi o'zlashtirma gap egasi bo'lib, gap boshida keladi. Muallif gapining kesimi vazifasidagi dedi so'zi aytdi so'zi bilan almashtiriladi. Masalan, sizlar bir oilaning farzandi sizlar, dedi rais. Bu ko'chirma gap. Endi ushbu gapni o'zlashtirma gapga aylantiramiz. Rais bizning bir oilaning farzandi ekanligimizni aytdi. Agar ko'chirma gap so'roq, buyruq shaklida bo'lsa, ular darak gapga aylantiriladi. Masalan, Luqmon hakimdan so'radilar. Odamlarning donosi kim? Ushbu ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantiramiz. Luqmon hakimdan odamlarning donosi kim ekanligini so'radilar. Ko'chirma gap tarkibidagi undov, kirish so'zlar tushirib qoldiriladi. Undalma chiqish kelishigidagi to'ldiruvchiga aylantiriladi. Masalan, shogird ustozidan so'radi. Ustoz, ul qanday olovki o'z yoquvchisini kuydiradi. Bu ko'chirma gap. Endi ushbu gapni o'zlashtirma gapga aylantiramiz. Shogird ustozidan o'z yoquvchisini kuydiradigan olovning qanday olov ekanligini so'radi. Endi mana bu video lavhaga e'tiboringizni qarating. Menimcha shoirlik bu kasb ham, hunar ham emas. Shoirlik bu davo. Men zo'rman degan istaysizmi yo'qmi bir davo. Shoirlar o'zlari bilmagan holda Xudoga erkalik qilishadi. Ba'zan odam o'zingni yozgan she'ringida o'zing o'qib ko'zingdan yosh chiqib ketadi. Shunday paytlarimni o'ylayman. Shoirlar biz bitta o'zi she'rni yozmaydilar. Unga kimdir yordam beradi. Ilohiy bir farishtalar yordam beradi. Bo'lmasa nega o'zingni she'ringga o'zing yig'laysan? Keling, sevimli shoirimizning fikridan ko'chirma gapli qo'shma gap hosil qilib, uni o'zlashtirma gapga aylantiramiz. Muhammad Yusuf shunday deydi. Shoirlarga she'r yozishda ilohiy bir farishtalar yordam beradi. Ushbu ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantiramiz. Muhammad Yusuf shoirlarga she'r yozishda ilohiy bir farishtalar yordam berishini aytadi. Aziz o'quvchilar, endi navbatdagi video lavhaga e'tiboringizni qaratishingizni so'rayman. Garchi shuncha mag'rur tursa ham, piyolaga egilar choynak. Shunday ekan, manmanlik nechun? Kibru havo nimaga kerak? Kamtarin bo'l, hatto bir qadam o'tma g'urur ostonasidan. Piyolani inson shuning uchun o'par doim peshonasidan. Qadrli o'quvchilar,
O'zbekiston qahramoni Erkin Vohidovning kamtarlik haqidagi yuqoridagi she'ridan bir gapni ko'chirma gap orqali ifodalab, uni o'zlashtirma gapga aylantirishga harakat qilsak. Garchi shuncha mag'rur tursa ham, piyolaga egilar choynak, degan edi bir she'rida Erkin Vohidov. Ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantiramiz. Erkin Vohidov choynakning shuncha mag'rur turishiga qaramay, piyolaga egilishini aytgan edi. Qadrli o'quvchilar, siz bugungi darsimizda ko'chirma gapli qo'shma gaplarni o'zlashtirma gapga aylantirish yo'llarini bilib oldingiz. O'zgalarning gaplaridan foydalanish nutqimizning asosli va mazmunli bo'lishini ta'minlaydi. Ayniqsa, buyuk shaxslarning fikrlaridan, xalq maqollaridan, hikmatli so'zlar va adabiy parchalardan foydalanish fikrni asosli va go'zal ifodalashda katta ahamiyatga ega. O'ylaymanki, bu borada sizlarga bugungi darsimizdan olgan bilimlaringiz albatta yordam beradi. Aziz o'quvchilar, nutqingizda ko'chirma va o'zlashtirma gaplardan o'rinli foydalaning. E'tiboringiz uchun rahmat.